Seni hamisha duo qilaman. Qariyalar uyida farzandini kutib yashash juda yam og'ir, bolam. Bu kunlar seni boshingga tushmasin. Sog' omon bo'l, bolam. Butun shaharni oyoqqa turg'izdim dedingmi? Butun shaharni oyoqqa turg'izdim. Shunday vaqt keladiki, butun dunyoni ag'dar to'ntar qilsang ham bizlarni topolmaysan. Mana shuni olib kirib tekshirtirib chiqaman. Bo'ldi, jonimga tegib ketsin. Ay, yuring tez tez. Bolajon, nima, mani tashlab ketmoqchimisiz? Tashlab ketmayman, shuni olib boraman, tekshirtiraman, bo'ldi, qaytib chiqamiz. Ketdi, yuring. Bolam. Xo'p, deng, bo'ldi. Man senga mandan so'rab yegin deganmidim? Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi.